sotiladi variantga yili 2015-16 probega 80 000 km yurgan holati ideal holatda turibdi. Kraskasi toza, petnosi ham yo'q. Konditsioner, abagrev sideniya, avtopilot, chexol, kamera bilan jihozlangan. Bu mashinani boshidan 3000 dollar berasiz va 25 oy davomida har oy 330 dollardan to'lab borasiz. Murojaat uchun telefon raqami 94 lik kod bilan 612 50 05.